Salom doktor. Men follikulometriya qildirgandim. Bugun follikula yoriladi deyishdi. Follikula yorilsa necha kun turadi? Odatda follikula yorilgandan keyin 4-5 kun davomida yashuvchanligini saqlab qoladi. Ya'ni follikulani ichidagi tuxum hujayra 4-5 kun davomida tirik bo'ladi va shu davr oralig'ida urug'lanishi mumkin. Lekin qancha vaqt o'tgani sari uni urug'lanish ehtimolligi, urug'lanish imkoniyatlari pasayib boradi. Ya'ni follikula yorilib, tuxum hujayra chiqqandan keyin o'sha kuni yoki ertasiga urug'lanadigan bo'lsa, bu ko'rsatkich 70-80% yetadigan bo'lsa, 4-5 kunlarga borib, bu 30-20% pastlab ketishi mumkin. Shu sababli yorilgandan keyin tezroq urug'lansa, yaxshiroq bo'lardi.